juda mayli aka. Bugun mahkam. Yo'q, qo'lda. Bugun qo'lda. Rahmat. O'g'lingiz polvonmiz. Otamga ber, otamga. Ota bir tekshiring. Ha. Rahmat. Gumon yomon narsa-da. Gumon iymondan ayirib qo'yishi hech gap emas. Endi tekshirtirman valdiy. Bola armaturani bo'yin quvvatda buksin bir ko'ringlar. Marhamat yigitlar. Ola. Ey, to'xta. Nima qilyapsan, ye? Bujyapman. Shunaqa qilib bugi bo'ladimi? Qana buk bo'ladi. O'limni aytmasa nima bo'ladi, ye? O'lib ham qo'lami? Ha, bilib bo'ladimi? So'lar xotining menga qo'ladi, qoch. Ey. O'zing qochma naqa. Rahmat. Qo'ying polvon. Ana shu holatda teng o'rtasidan tortadi. Bolani joni og'rib, qo'li temirga tegib ketsa hisobga olmaymiz. Ammo qarsiga bitta ko'ramiz. Marhamat. Rahmat. Abitam chola bo'pti shekiliga, bu qarsiga ham shap-shup, shalab-shul bo'lib qolibdi. Sizlar uchun tomosha, polvon mahkam bo'lasan. Qani? Shorroq bo'lib Chamadonni mahkam qilgina. ha! Qarsiylar bilan. Barakallah. Ashurbi. Rahmat.